Bir vaqt bitta klientga 2009-yil bitta klient ayol kishi klient, ayol kishi zavodni boshlig'i. U proyekt qildik. Proyektga olam uni opani qo'lini bu proyektga qo'l qo'ying dedim-da. Opaligi uchun. Men aytdim, yuragimga bir nima qildi-da. Dedim, sizga proyekt institutingiz bormi dedim. Zavodni quryapsiz proyekt. Aha, bor zavodni proyekt uchun olib keldim. Men berdim, mana shunday bo'lish kerak, mana shunaqa. Shartnomaga yozilgan. Eni 3, uzunligi 16. Mana chirtojlarimiz oldi, proyekt qildi. Proyekt qilganida 3 ekzemplyar qilib keldi. Bir ekzemplari opaga turibdi, bir ekzemplari menga, bir ekzemplari o'sha proyektni institutga. Men unga aytdim, yana bitta qilib qo'yay dedim, men o'zimga olib yurish uchun. Endi shu yuribmiz, u yoqdan bu yoqqa yuribmiz. Bakın shunday opa keldi. Men уже nima deydi, qurilish bilan olganman-da. Qurilishni tugatyapman, уже ertaga kelib tarozini qo'yishimiz kerak. 1-2 kun ichida qo'yishimiz kerak. Shunday keldi, bu necha dedi bu razmer? Biton qo'ygansizlar. Ha dedim, mana shu razmerda ichida 16 ga 3 bo'ladi. Ha dedi. Endi 50% pulni ko'chirib qo'ygan. Shuni dedi, menga dedi, 16 emas. Buni yo'q 20, bu yo'q buni enini 4 qilib berasiz dedi. Keyin aytaman, "Opa, bunaqa narsa yo'q, bu standart." Keyin aytaman, "Joyizdan pasayat qilmaydi. Buni keyin qanday mashina aylanadi? Tarozidan tushaydi, bunda aylanish kerak yo'q." Yo'q. Men pul to'layapmanmi? Ya плачу, я музыку заказываю deydi-da. Opa shuni konkretno o'sha ketyapti. Opa keyin mana shunday keldi. Opa dedim, mana proyekt qilgan, mana siz qo'lingiz turibdi. Yo'q. Ko'tar buni deyapti-da. Voy dedim. Keyin qaradim, cho'da bo'lmayapti. Keyin ghostlarni olib keldim. Ana ghostlardan odamni olib kelamiz. O'tirdim. Hay mayli, ayoldaman dedi. Qayerdan bilsam? O'yladim, qilib biladi-da. Shuna dedi. Endi qabrisi unisi ham mayli. Endi keyin ketyapmiz, endi tugatdik. Endi ustida naves qilish kerak, naves. Ustiga naves qilish kerak. Naves aytilgan shu tarozidan 5 metr. Mana 5 metr patolog. 5 metr patolog. Patologni ham buni patolog qilganmiz, bunda navesni ham 2 katni qilgan, zakon qilgan. Shuna yana keldi. Men aytdim, ilohim biror narsa aytmasin dedi. Shuna keldi. Quloq soling dedi, bu necha metr? Dedim 5 metr. Уже tamom tayyor turibdi. Только уже plafonlarni qo'yish kerak tamomda. 5 metr. 7 metr qilasizlar. Endi o'rnatib bo'lgan o'yin yana 2 metrni qanday uni? U uchun men yana stoykalarni olishim kerak, 7 metrlik stoyka qo'yishim kerak. U yonimda ikkita yordamchim bor, ular yonib ketyapti-da, shunday. Endi men spokойно turibman. Abed payti edi, texnikadan abedga borib kelar ekan, masalasini ko'rib chiqamiz dedim-da. Ketdim, abedga ketyapmiz, mana keldik. Endi zavod, короче, unaqa zavod qurilgan, darvozasi bunday mana bunaqa yon tomondan ochiladi-da, yon tomondan. Yon tomondan ochiladi, shu yon tomonda u yerda rels bo'ladi-ku, rels deydi. Bunday roliklar bo'ladi. Kimdan oldimda mana metrni bilan kirishadi, bunday metr bilan o'lchaydi. O'zi 4 metr ekan-da. 4 metr. 4 metr ekan, ama sizga nima uchun 7 metr kerak deb so'radim-da unda. Men dedim, o'zi dedim, mashin 4,5 metr bo'ladi. Znaklar turibdi, 4,5 metrdan baland bo'lishi mumkin emas. Va deyapti, men deyapti, spesial unaqalarim bor deyapti. Men unaqani baland qilib qilganman deydi, unaqani. Kuzovni yana qo'shganman deyapti. U chigit toshiyman dedi, chigitni ham deydi, bunday unaqa qilib qilaman-da. Gorka qilib kelaman deyapti-da, gorka qilib kelaman. Menga 7 metrlik kerak deyapti-da. Endi shunda haydi, mayli. Shunday keldim, shunday o'lchadi, 4 metrga chiqib ketdim.
keyin opa dedim, 1 minut bu yoqqa keling dedim, darvozani oldiga keling dedim. Darvozani oldiga shunday metr qiladi, 4 metr. Nima qilayapti buni deyapti. Nima qilayapti? Qamasana siz deyapsiz, shunday. Nima qilasiz dedim. Bu yerda mashinangiz keladi, chigit bilan dedi. Chigitni tushirasiz, yana keyin ham bunday qilasizmi dedi. Chiqmaydi-ku dedi. Shunday dedi, shu bola sani ushlab olmayapman-da deyapti-da. Shunaqa klientlar bor-da endi. Har xil klientlar chiqadi. Bor-da endi. Bo'ldi, opa. Yes qilamiz.